Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugungi video orqali Oltin kabutar 2019 g'oliblari kimlar bo'lganligi xususida suhbatlashamiz. Xalqlar do'stligi san'at saroyida televideniya, kino, san'at va madaniyat sohasi vakillari uchun yoshlar va mening yurtim kanallari tomonidan tashkil etilgan Oltin kabutar 2019 taqdimoti bo'lib o'tdi. Bu haqda Daryo muxbiri Feruz Muhammad xabar bermoqda. Eng yaxshi aktyor nominatsiyasi g'olibi jurnalist seriali bosh rol ijrochisi Madina Nig'matullayeva deb topildi. Aktrisaga ovoz berishning so'nggi bosqichida muxlislar tomonidan 1283 ta ovoz berilgan. Million jamoasining sobiq a'zosi aktrisa Durdona Qurbonova nominatsiyaning 2 o'rniga munosib ko'rildi. Bu uchun aktrisaning muxlislari 1131 ta ovoz yo'llagan. Aktrisa Asal Abdullayevaga muxlislar tomonidan ovoz berish jarayonining so'nggi bosqichida 117 ta ovoz yo'llangan va aktrisa 3 o'rinni egalladi. Xonanda Sardor Toirov Sevmasam deb nomlangan videoklipi bilan eng yaxshi videoklip nominatsiyasi g'olibi bo'ldi. Sardor Toirovga muxlislar tomonidan 89 ta ovoz berilgan. Xonanda Shohruxxonning Yurak deb nomlangan videoklipi 2-o'ringa munosib ko'rildi. Klipga 41 ta ovoz yo'llangan. 3-o'rin Zohirshoh Jurayevning Ha-ha deb nomlangan klipiga nasib etdi. Muxlislar ushbu videoklip uchun 21 ta ovoz yo'llashgan. Yusufxon Nurmatovning Ko'zlaringni ko'rmasam taronasi nominatsiya g'olibi bo'ldi. Ushbu tarona jurnalist seriali uchun maxsus kuylangan. Xonanda Mashhurbek Yo'ldoshevning Ojiza seriali uchun kuylangan Tugamas azoblar qo'shig'i nominatsiyaning 2-o'riniga munosib ko'rildi. O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov hamda Gulsana Mamazoitova tomonidan ijro etilgan Bir kami to'lmagan dunyo serialining maxsus taronasi nominatsiyaning 3-o'rinini egalladi. Oltin kabutar 2019 taqdimotida rejissyor Dilmurod Masaidov hamda prodyuser Mahmud Erkabayev tomonidan suratga olingan Qo'qon shamoli tarixiy detektiv filmi eng yaxshi rejissyor hamda eng yaxshi badiiy film rag'batlantiruvchi mukofotlarini qo'lga kiritdi. Oltin kabutar 2019 taqdimoti asosiy nominatsiyalar maxsus va rag'batlantiruvchi mukofotlarga bo'lindi. Tanlovning maxsus mukofotiga munosib ko'rilgan nomzodlar ro'yxati quyidagicha. O'zbek san'ati rivojiga qo'shgan ulkan hissasi uchun O'zbekiston xalq artisti Farrux Zokirov taqdirlandi. O'zbek televideniyasi rivojiga qo'shgan hissasi uchun taniqli kulgu ustasi O'zbekiston xalq artisti Ergash Karimov taqdirlandi. Mukofot marhum san'atkorning turmush o'rtog'i Roza Karimovaga topshirildi. Oltin kabutar 2019 ning rag'batlantiruvchi mukofoti g'oliblari quyidagilar. Eng yaxshi konsert dasturi Ulug'bek Rahmatullayev, yilning eng yaxshi maqom ijrochisi Elmurod Ahmedov, Furqat Ashuraliyev, yil blogeri Qobil Xidirov, davletov.uz Telegram kanali administratori. Keyingi videolarda ko'rishguncha azizlar, omon bo'ling.